Bularni faqat bittagina orzulari. Bular boylik emas, dunyo emas. Bularni faqat orzulari shuki, faqat yaxshi ko'rgan san'atkorlarni ko'rish. Ko'rish. O'shalar bilan ham suhbat bo'lib. Mana Muqaddasjon har doim aytardi, Yulduz opamni ko'ray, Ozoda opamni ko'ray. Yulduz opamni ko'ray, Ozoda. Hozirki butun ham yuragini qo'ygan Ozoda qo'llab-quvvatlagandan keyin. Ozoda Nursaidova qo'llab-quvvatlagandan keyin kecha kunduz aytayotgan gapi. Alloh qachon taqdir qilsa o'sha kunni ham o'sha Ozoda opamni bir qo'llarini ushlasa. Assalomu alaykum. Meni ko'rib turgan aziz do'stlar, qadrdonlarim, yurtdoshlarim. Avvalambor barchalaringizni juda ham hurmat qilaman. Katta rahmat shunchalik qo'llab-quvvatlaganlaringiz uchun. Men ochig'ini aytsam bemalol gapiraman. Bunchalik darajada bo'ladi deb o'ylaganim yo'q. To'g'risini aytaman. Ardar, yurak senga zor-zor. Ko'p qiynading jonim, senga ehtiyojim bor. Ozoda opamni ham ko'rmagan bo'lsam ham, ularim bor. Shu ustozni albatta bir ko'rish orzusida edim o'zi anchadan buyon. Hech bo'lmaganda bir birgalari bir duet aytish niyatim bor. Agar Alloh nasib qilsa, niyat qilib yuraman. Ularimni Alloh bir tarafdan kam qilgan bo'lsa, bir tarafdan mana xudo berib qo'yibdi mana shunday bir san'atni. Shunda. Bilan yashab turibmanmi? Shular bilan bir nimada kemada sayr qilganda yuribmizdan shu qo'shiq bilan. Ha, shunday qilib yuribmizda kunimizni shunday qilib, o'zimizni shunday qilib ovuntirib, hayotni bergan Allohni taqdiriga tan berib yashab yuribmiz bacha. Shuyog'iga ham shukr qilamiz. Albatta. Rahmat. Avvalambor shunday bir sizlar sherga o'ra bo'lib shunchalik kelibsizlar. Bachalarimni shunchalik insonlar qo'llab-quvvatlabdi. Men birinchi kun eshitganimdan shunday hayajonda bo'ldimki, o'zimni yuragimni sog'ligi yo'q, lekin o'sha kun juda ham mazam qochib qoldi. Mana shu rahmat. Avvalambor shu g'oyibona ustozi Ozoda Nursaidovaga o'sha kishi qo'llab shuni yurakdan qabul qilib olibdilar. Har kim ham shu ishni qila olmasa kerak. Ha, rahmat o'sha kishiga ham. O'sha yurakdan qo'llab qabul qilibdilar shularni san'atini. Shuncha inson O'zbekiston xalqiga rahmatki, shu O'zbekiston xalqi ham shu mana farzandlarimni qo'llab-quvvatlab shunday Shu darajaga ko'tarishgacha o'shalar sabab bo'ldi desam. Mana kelishimga ham shu muxlislar sabab bo'ldi. Ozodajonga uzoq umr tilayman. Tinchlik, xotirjamlik, sog'lik tilayman. Shunday bir ko'ngli ochiq, shunday bir xalqparvar, shunday inson, nima, insonlarni qo'llab-quvvatlaydigan bir mehribon inson ekanligidan o'zim yuragim shunday ichimga sig'may boribdi, hozir hayajondaman. Ozodaga dunyoni gapini gapirsam, u uchun kam. U uchun kam. Chunki mana farzandim, mana Ozodam kattasi, u Ozoda bo'lsa, mana kichik Ozodam ildimga. Men shuni eshitaman, o'sha Ozodani ko'rganday bo'laman. Shu Ozodaga men avvalambor bitta sog'lik albatta shu kelajakda agar mabodo kim nasib qilsa Allohim Ozoda opam bilan shu alam degan qo'shiqlari bor. Ona dunyoginam, ey dunyoginam, yomonu yaxshiga birdayin maskan. Ona dunyoginam, ey dunyoginam, yomonu yaxshiga birdayin maskan. Dunyoginam, yomonu yaxshiga birdayin maskan. Yaralgan kuningdan yaralgan tuyg'u bulbulning navo. Avvalo sog'-salomat bo'linglar. Siz aytganday mana shu xalqimiz, keyin shu musofir yurtda yurganlar,
aziz do'stlar, qadrdonlar, hamma-hammalaringizga men avvalambor tinchlik tilayman, sog'lik tilayman. Sog'-salomat yurtimizga eson-omon kelsinlar. Sog'-salomat kelishliklaringizni tilayman hammalaringizga. Dunyoning barcha yaxshiliklarini tilayman. Bizani qo'llab-quvvatlagan hamma-hammaga chin yuragimdan rahmat aytaman. Ustozlarimiz sog'-salomat bo'lsinlar. Yulduz opam, Ozoda opam, jamiki barcha san'atkorlarimizga, bizadan yosh ijrochilarimizga ham, xonandalarimizga ham, hamma-hammaga yaxshilik tilayman. Bu yangi yilimiz 2020-yil hammaga omon. Uncha nutqqa boy bo'lmasam ham, hay yuragimdan, chin yuragimdan o'sha musofir yurtlarga yurganlar, shu o'zimizni jamiki shu O'zbekistonga yashab turgan insonlar hammalariga shu mana farzandimni shunchalik qo'llab-quvvatlagan insonlarga rahmat aytaman. Mana shu Ozoda Nursaidovani ozgina tanaffusdan keyin qaytib mana shu san'atga kelganlariga biz chin yuragimizdan quvonib, chin yuragimizdan shunday muqaddas opa xursand bo'lsa kerak. Ke muqaddas juda ham xursand, lekin muqaddas qatori biz ham shu bir joni, bir tan shu oilamiz bilan biz xursand biz. Shu insonni qaytib san'atga kelganiga, tani jonini sog' ko'rganimizga, shuni sog'omon shu insonni ko'rganimizga, butun san'atkorlarni shular qatori mana masalan Yulduz Usmonovani ham juda yaxshi ko'ramiz. Hamma san'atkorlarni jon dilimizdan. Endi san'atkor baribir san'at ichiga yurgan san'atkor san'atkorlarni juda ham yaxshi ko'radi. Biz o'shalarni ko'rmagan bo'lsak ham ko'rganday. Hatto orzu qilaman men o'shalarni tushimga, sherga o'shalar meni so'rab kelsinlar. Bachalarimni bir so'rab kelsinlar deb tushlarimga shu Yulduz Usmonova, Ozoda Nursaidova uyimga keladi, tushlarimga hatto keladilar o'shalar. Shunchalik xo'p, mana siz hurmat qilib kelibsiz, sizga ham rahmat. Sizga shu ishlarni taklif qilgan insonlarga ham rahmat. Nursaidova masalan, yo Yulduz Usmonova day san'atkorlarni olib kelgim keladi agar qalbimga sig'salar, yuragimga sig'salar, quchog'imga sig'salar, hammasini olib shu yerga ketirgim keladi. Hammalariga rahmat. Rahmat deyman, chin yuragimdan. Hozir nima deyishni bilmayapman o'zim, lekin chin yuragimdan. Mana Alloh bergan ekan ikkita farzandimni shunday qilib, mayli u ham sinov bo'lsa kerak, u ham bir nima bo'lsa kerak. Alloh yaxshi ko'rgan insonga dard berib, sinab ko'radi har bir insonni. Qanaqadir yo'l bilan shu bunga hamma uni ham chiday olmasa kerak, bir farzandingiz isitma qilsa agar, bir temperatura qilsa agar, yuragingiz qancha kuyadi. Lekin men bularga oxir mana shu san'at bilan taqdirimizga tan berdik, shu san'at bilan o'zimizni shu ovutdik-da.